Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 19 mart 2025 yil. Yana bir bor Navro'z ayyomi bilan hammani tabriklab qolamiz. 2024 25 Damas mashinamiz sotildi. Metallari bor, birinchi nomerlar ham yana olingan. 2000 km yurib turibdi. Mashina o'zini родной iyisi ketgan emas. Avtokredit asosida 18 million so'm bilan hamma ishlarni bitirib berdik. Oylik to'lov 3 million 145 ming so'mdan tushdi. Sotilgan mashinamizni ichilari yana to'shalgan. Bars balon заводской, yana Bars balonda kelgan. Kuzov ham 2025. Kuzov bilan kirishdi. Kuzov nomeridan beri. Sotiladigan mashinalarınız bo'lsa, bemalol aytib kelaverasizlar. Like bosib, kommentariyada kamchiliklarimiz bo'lsa qoldirasizlar. Rahmat, sog'.